Assalomu alaykum aziz obunachilarim, aziz vatandoshlarim. Bu qismga xudo xolasa chiroyli qilib, darvozalardan qilib chiqaramiz. Namanganga yetib keldik hozir. Sobitxon, Bosxon akalarimiz darvozalarini reklama qilgani yangicha stillar chiqib ketibdi do'stlar. Arzon narxlarda hamyon bob qilib xudo xolasa chiroyli qilib hozir sizlarga ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Manzil Namangan avtovokzalda yonida do'stlar. Telefon qilib bog'lanib kesalaring bo'laveradi. Dastlabkalari vabshe chotki xudo xolasa sizlarga narxlarni o'zi tanishtirib, kvadratlari qanaqa, mana darvozalarni ko'rib turibsizlar, vabshe chotki o'zi sizlarga ko'rsatib, kvadratlari, listlari hammasini do'stlar sizlarga o'zi tanishtirishga harakat qilaman. Sog' bo'lasizlar. Aka boshladik bo'lmasam. Assalomu alaykum YouTube foydalanuvchilari hamda Mustang o'z obunachilari. Mana bugun sizlarga yangi yil arafasida darvozalarimiz yangicha turlar. Yangicha turlardan yangilarini yana sizlarga ilindik. Gap yo'q aka. Bu akamiz bilan endi anchadan beri ishlaymiz. Xudo xolasa mana tanishtirib o'tamiz. Qani boshladik. Bundan boshlaylik aka. Mayli, xohlaganingizdan boshlayveramiz. Bo'laveradi. Bu darvozamiz ruchnoy robota. Aha. Eslik darvoza. 1.8 lis, 1.8 lis bu. 1.8 lis, ustiga mana 1.3 lis bo'ladi, mana 4 lis ham qadana 1.3 bo'ladi, 2 qavat. Ha, 2 qavat. 2 qavat deb. Buni oraziga stiklovata solinadimi deylar. 1.8 lis ustiga qaplanadi, o'zi mana ovoz normalni bo'ladi. Normalni bo'ladi. Hali bilan bir anaqa ortiqcha yoqimsiz ovoz chiqmaydi. Chiqmaydi. Darvozamiz o'sha kraskalar bilan devo kraska. Aha. Orqasi ham devo kraska. Lekin orqasida mana bezaklar yo'q. Agar orqa oldi bir xilda bezak qilib berdi desa, qilib beraveradi. Qilib beriladi. Bu darvozamiz kvadrat metr 1250 emasam. Agar orqasida bir xil qilib berdi deyishadigan bo'lsa, narx qo'shiladi. Buni hisoblab aytamiz. Mana darvozalarimiz mana bu asl darvoza nalechniga bo'lgan. Girda bo'lgan. Bu endi buni hozir qonotga qo'shib yubordik biz. Darvozani o'ziga qo'shib yubordik. O'ziga qo'shilgan. O'ziga qo'shib yubordik. Agar xohlasa razmir kichikroq bo'ladi. Bu darvozamiz eniga 390 da hozir. 390? 360 razmir bo'ladigan bo'lsa qanaqa chiqadi deyshadi. Mana ular chiqmay qoladi deyshadigan bo'lsa, buni nalechniy hisobida qilib devorga chiqizib, qilib beraveramiz. Qilib beraveradi. Bo'laveradi. Buni darvozamiz. Ha, gapiraver. Balandligi 3.5. 3.5. Eniga 390. 390. Nech pul endi mana shu turishi buni? Xo'p, bu darvozamiz mana shu turishi 17.500 so'mga Toshkentga Bektemirga chiqib ketgan darvoza. Ha, Toshkentga chiqib ketadi Bektemirga. 17 million qancha? 17 million 500 ming so'm. 17 million 500 ming so'm yana bir mana to'liq ko'rsatib qo'ydi do'stlar sizlarga. Bu ikkita stoka tagi 15 shveller bo'ladi. Ha, ikkita tagi stoka. Aniqqa. Ikkita stoka tagi shveller bo'ladi. Shveller bo'ladi. Endi ruchnoy robota qalin materiallardan bo'lgan. O'g'irligi normalni o'shani hisobiga shveller qilmasa bo'lmaydi. To'g'ri. Gap yo'q. Ha, bun bilan tanishtirdingiz. Endi bunisichi, bunisi vaqti. Mana degan narxnavozi degan pasayib boraveradi. Mana bu ham ruchnoy robota. Ruchnoy robota. O. Mana u tushib ham ketdi. Ochilib ketdi. U da ochilgan yaxshi ham ular. Hozir buni ko'rsatamiz. Keyin buni hozir eng qiziq joyi kalitkasi ikkita bo'ladi. Kalitkasi nimasi endi? Bu chap taraf. Ha, bu chap taraf. Mana bu o'ng tarafda ham kalitkasi bor. Vo, mana. Ha. Klient talablari. Bo'ldi. O'ngda ham, chapda ham bo'lsin dedilar, mana ikkitalik qilib qilindi. Bu darvozamiz mana. Ovoz umuman yo'q. Yo'q. 1.8 lis, 6ga 4, mana chekkalari 8ga 4 bo'ladi. 1.8 lis. 1.8 lis. Chekkalari 8ga 4 bo'lgan, mana 6ga 4. Mana yana bitta narsachki, mana o'rtadagi palasa emas, pechburun deyiladi, mana palasa qo'yilmadi, bunga ham profil qo'yadi. Profil qo'yilgan bunga. Mana profil, mana bu yerlar ham profil bo'lgan. Fon. Bo'ldi. Bu ham o'zgacha vid berib turadi, keyin mustahkam bo'ladi. Mustahkam baquvvat bo'ladi. Hamma joyda o'sha aytilganda yaxshi narsa ishlatilgan, zakasini o'qilib. Endi buni kvadrati qanaqa? Bir qavatligi 950 ming so'm, bo'ldi ikki qavatli variant 1.050 ming so'm. Kvadrati. Kvadrat metri. Endi bu nechiga necha, mashhur turishi necha? Bu darvozani 3.40 iniga. 3.40. Balandligiga hozi yana bor 4.30 balandlik. 4.30. 4.30. Bu darvozamiz 14.500 ming so'mga borib o'rnadi. Bu hozir Koson soyiga chiqib ketgan. Koson soyiga chiqib ketadi. 14.500 ming so'mga o'rnaydi mana shunday holatda. Borib o'rnadi. Mana do'stlar, vabshe chotki. Mana kimga kerak bo'lsa, telefon qilib bog'lanaverasizlar. Buni o'z tevasini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana ishlab chiqarish jarayonini ham ko'rsatamiz-ku. O'sha yerda hozir kraska bo'lib turgan jarayonni ko'rsatib o'tamiz. Ya, bunisichi bunisi. Bu ham
anış testler arka fasonlu. Bana bu laklik bölse. Ha bu laklik. Bu darvazamızı arkamız Karayiran tur zakası kaldı. Ha bunu ya? Bunu Karayiran tur zakası kaldı. Ha bunu Rusya'dan tur zakası kaldı. Bunu? Bu yan 1.8'liyiz, 2 havatlı variant. Bana vibrelik. Çekkeler 8 götür, 6 götür profil bölgede. Bana bir yan boşa aitliğinden profil aylantılırken bölgeyen. Bu darvazamız matvi halatma. Laksız. Laksız. Lekin o'sha yaltiramagan laks ipilgan bunga ya. Yaltiramaydi o laks ipilgan, mativ laks ipilgan. Bu darvozamiz o'sha 1.8'liz, 6'ga 4, chekkalari 8'ga 4 bo'ladi. Ikkita stoykasi 50 shvellar, tagi ham 50 shvellar bo'ladi. Asosiy joylari. Asosiy joylari. Bu darvozamiz iniga 360 balandligi 3.5. 3.5. Bu darvozamiz ham o'sha 13 million atrofida boraveradi. Hozir Surxondaryo Denovga chiqib ketgan darvoza. Denovga chiqib ketadi Surxondaryo. Yaxshi. Do'stlar. Gap yo'q. A, bunisichi endi. Go'shtdan qolgan bechatli darvoza. Aha. Bu darvozamizni mana bu ham o'zi hali ortiqcha darang-durang ovozi yo'q. Ha. Mana buni bu haqiqatda baquvvat ekan. Ha. Mana buni bu yerlari ham bir uch, bu yerlari ham bir uch bo'ladi. 1.3 bo'lgan. Endi 1.3 bosib turib, tagini yopamiz, tevalarni 0.9 bosmaymiz. O'sha fonni 1.3 bo'ladi. Aha. Bular o'zi 6 ga 4, vibrali variant, oldi orqa vibrali. Aha. O'zi agar oldini o'zi vibrali bo'lsa 570 bo'lsam, orqa oldi vibra bo'ladigan bo'lsa 600 bo'lsam. 600 ming. Kraskalar Devo kraska taglarda gruntovkali sepilgan, oldi orqa kraskasi bir xil. Bir xilda. Mana bu mana darvozam orqa taraf. Vo, bir xil o'g'a? Bir xil. Ejret bo'lmaydi. Mana o'sha orqalarda ham vibrala bor. Kraska mana bu yerlar mana shunaqa. Mana bu yerlar ham mana. Nu bir xilda, oldi orqa bir xil. Oldi orqa bir xil kraska. Devo kraska sepilgan, lakli. O'sha 600 ming so'mdan. Bu darvozamiz balandligi 3.5 metr, eniga 3.90 bo'ladi. 3.90. Mashtursini necha pulda endi? 8 million 300 ming so'mga bo'lib o'rnadi. Masi. Ha, O'zbekiston istalgan joyiga 8 million. Kvadrat necha pulda buni? 600 ming so'm. Orqa oldi vibrali varianti. Ha, orqa oldi vibrali variant bir xilda 600 ming so'm. 600 ming so'm kvadrat metri. Xo'p. Bu darvozadan Samarqandga Bulong'orga chiqib ketgan darvoza. Samarqandga chiqib ketadi. Bu akamdan o'sha musofirdan turib zakaz qilganlar. Endi musofirdagi akalarim bilan juda ko'p savol tushadi-da. Ha. Biz qanday zakaz qilsak bo'ladi, qanday qilib razmir olinadi deyishadi. Bizga musofirdan turib WhatsApp, Telegram, Imo hammasi bor ana shu nomerlarda. Telefon qilsa aloqaga chiqsa, uy nomer, telefon nomeri bilan manzilni berishadi, borib o'lchab olamiz. Keyin pul o'tkazish qanaqa bo'ladi deyishadi. Pul o'tkazish plastik karta bor, bank orqali o'tkazib bersa ham bo'ladi. Qaysingiz qulay bo'lsa, hamma sharoit qilib qo'yilgan. Siyozga chiqsa ma'lumotlarni berasiz. Karta raqamlari beriladi. Pul solishaveradi. A bunisichi endi? Mana bu ham o'zgacha. O'zgacha. O, bir chiroyli ekan-a bu ham. Darvozaning mana tevalarda skvozno havolanadigan joylar bor. Balandligi 3.5 metr bu darvoza. 3.5 metr. Eniga 3 metr. Eniga 3 metr. Bu ham mana hozir 1.3 ming. Bu tayyor ekanda manaqalari tayyorlab qo'yibsizlar-da buni. Mana kesaklari qanaqa bo'ladi degan savol juda ko'p tushdi-da, endi haliga ko'p yig'ilmaydi. Mana 8ga 8. 8ga 8. Oradagi shvellar mashina kirganda ezmaslik uchun. Ha. Baquvatidan. Allah orqa vibrali variant. Aha. Bu ham o'sha kvadrat 600 ming so'm. Buniki ham. Buniki ham. Aha. Buni o'zi oldi ko'rinishi bo'lsa, mana orqa ko'rinishini ham bir ko'rsatib qo'yasiz-da. Bu oldi ko'rinishi. Bu oldi ko'rinishi, bu mana orqa ko'rinishi bir xilda-yu. Oldi orqa bir xilda degani mana shu kraskalar bir xil bo'ladi. Mana buni ham o'sha ortalarda vibralar bor. Bu vibra ham ancha vid beradi. O'shani hisobiga biz tavsiya qilamiz. Yana vibrani qanaqa foydasi bor deyishadi. Vibrani foydasiki, bez vibra bo'lsa mana orqadan yopishtiriladi list, suvarka qilinsa. Vibrali bo'lsa mana ichiga kesib turib solinadi-da. Suvarka qilinadi. Hop, mana qovurg'ani o'zi xizmat qilmaydi o'shani. Ha. Keyin mana listlar bilan birga xizmat qilib mustahkamlashadi. Mustahkam baquvvat bo'ladi. Baquvvat bo'ladi. Bu o'sha 600 ming so'mlik variantda va oldi orqa vibra. Agar mana vibra manga orqaga kerak emas deysiz, oldini o'zi qilib ber deysiz, 570 ming so'mdan qilib beramiz. Ha. Oldini o'zini. Mana endi shtampovka haliga roshn endi ko'p anaqa bo'ladi. Roshn robotdan rasmini tashlab qo'yib, siz manga 570 ming dedingiz, 600 ming dedingiz video davomida deysiz. Ha. 570 ming, 600 ming deganim shtampovka darvoza. Ha. Mana
listeni o'rniga boshqa list qo'yib ber deysa, fasonni o'zgartirib ber deyishadigan bo'lsa, fasonni o'zgartirib, pevalini o'sha o'chiladigan qilib qilib beraman, kvadrat o'sha o'sha. Lekin ruchnoy robotdan tashishda fasonni farqi yo'q dedi, hammasini bir xil qilib beraman dedi deyishadi. Stampovkani o'zini qilib beraman, lekin ruchnoy robotdan o'sha narxdan qilib beraman. Demakki, tagi bitib chiqmaydi narxga. Tagi bitib chiqmaydi. Uni bekorga mana ko'rsatayotganim yo'q. Qo'l mehnati, ruchnoy robotda mana bir chekkada ko'rsatib, ular qimmatroq. Ular qimmatroq. Mana mana stampov kerakligi emas. 570 ming, 600 ming orqa oldi vibrali. Agar vibrasiz, bez vibra bo'lsa 550 ming so'mdan borib o'rnatib beradi. Eng arzon variantida endi u, ha? Ha, u eng arzon variant. Xizmatini qila beradi. Endi mana vibra ham port beradi. Ha. Ham port beradi. Ham baqovatlashadi. Baqovatlashadi. Lekin energiya ham xizmatini qila beradi aslida. Mana bu darvozamdan o'zgacha chiqqan, Qarshi shaharga chiqib ketgan darvoza, hali katta soat bor. O'sha joyga o'rnatdi, xudo xohlasa. Darvoza ham o'zi juda o'zgacha chiqqan darvozamdan akam Rossiyadan turib zakaz qildi. Yaxshi. Xo'p, bu yoqdagilarni ko'rsatsak ham. Bu yoqda ham mana boshqachalar bor. Bunisi qanaqa endi bu? Bu ham o'sha stampovka darvoza. Stampovka, ha. Vibrali variant. Vibrali variant. 1300 mana. 6 ga 4 profil bo'lgan. Mana bu 6 ga 4 mana tumbalari mana. Tumbalari. Tumba. Bu qanaqa endi bu? Mana tumbasi bilan ham. Tumbasi bilan ham narxi o'zgarmaydi. O'zgarmaydi. Endi bitta narsaki, hozir mana darvozani tanlab olib, joylari 3 metr bo'lsa, lekin mana tumba tushmaydi. Ha. Tushmaydi 3 metrli joyga. Endi hozir juda ko'p bo'ladi-da, mana rasmni tanlashadi. Darvoza yo'qdi deyishadi, menga ashini o'zi qilib berdi. Endi joylari 3 metr, 3.20 bo'lsa, men mana tumbani qanaqa qilib sig'dirib beraman. To'g'ri. O'shani tushuntiramiz. Mana u list o'rtadagi list mana tushadi. O'rtadagi list tushadi. 3.5 metrli darvozaga hamda mana o'rtadagi list tushadi. Mana u list o'rniga kichikroq list qo'yamiz. Mashinaning keyin tumba tushadi. 3.5 metr 3.60 ga ham. Hozir bu darvozamizning ini 385. 385. Balandligi ham 385. Mana darvozamiz tevatari. Xohlasa buni ham qo'lni o'chiradigan qidira olamiz. Hozir buni klient talablari o'chilmaydigan bo'lsin tevasi. Xo'p, bu darvozamiz o'sha 300 ming so'mga borib o'rnadi. Xo'p. Mashinalar yo'q, shorchiga chiqib ketgan darvoza. Yaxshi. Buni hozir ikkita stoykasi ugonni bo'lgan 10 golli rossiyski ugonni. Ikkita stoykasi. Klient talablari ugonni qilib berildi, ugonni qilib berildi. Lekin ugonniga 500 ming yo 600 ming ransiyasi bor. Yana o'zi 8 ga 8 o'rniga mana ugonni qilib ber, videoda aytdingku, narx o'zgarmaydi emas, o'zgaradi. Narx o'sha 500 ming 600 ming ransiyasi bor qo'shiladi. Xohlasa ugonni qilib beraman, o'shanda mana darvozamiz mana. O'zi mana bu yeri. Mana. Hozir bu yerdan silikon ochiladi. Hozir mana darvoza mana qarangda mana 8 litrlikku. 8 litr. Darvoza mana devolga shunday bo'rib o'rnasa, 8 sent qolib bu yoqqa ochiladimi? Agar ugonni bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerdan ponni ochiladi. Ponni rasi bo'lib ochiladi. Silikon ochiladi. Bunisi qanaqa endi bu? Bu darvozadan shtampovka darvoza. Shtampovka, ha. 1.3 li vibrali variant 6 ga 4. Mana bu profil bulaga ham. Darvozamiz ham o'sha orqa oldi kraskasi bir xil, burun topkali sepilgan, laklar avtomobilni toza lak. Bu darvozamiz ham o'sha Qashqadaryo Yakkabog'ga chiqib ketgan darvoza. Qashqadaryoga. Qashqadaryo Yakkabog'. Bu darvozamiz mana shirigi ham bor. Buni endi nasi turishi necha pul, nechiga necha bu? Buni balandligi 3.70. 3.70. Eniga 3.90. 3.90. 370 ga 390, keyin mana bu bolasi bor, kichkinasi, kalitkasi bor. Ha, bu bolasi. Bir bo'lib 9 million 800 ming so'm. Ikkalasi. Ikkalasi. Mana bu darvozamiz mana endi deylik, ba'zi joyda 2 ta 3 ta darvoza qildirish kerak bo'lib qolsa, bitta katta darvozalar bor, bitta kichkina darvozalar. Katta kichikni razmiri kvadratga kirib ketadi, bir xil qilib beramiz. Kichkinani qimmatroq yo kattani arzonroq qilib beramiz. Narxi mana kattani 570 ming bo'lsa, kichkinani ham 570 dan bir xilda. Bir xil. Bo'lar. Bu kichkinasi ekanda bu, ha? Kichigi mana bir xil. Tevalatda mana havo aylanadigan joylar qo'yilgan. Bularni ham o'sha zamovlar bor, zamovlar o'sha joyida qo'yib beriladi. Hozir endi mashinani eshitib yopitdi endi aka. Xo'p, bu darvozamiz mana mana shu kichkinasi ya.
salkam 3 kvadratda. 3 kvadrat. 1 million 500 ming so'm bo'ladi. 1 million 500 ming so'm. 1 million 500. Yaxshi. Buni ham orqa oldi bir xildan? Orqa oldi bir xildi ham. Bir xilda. Bir xilda. Yaxshi. Katta davrada qanaqa bo'lsa, o'zi uni ham ana ishlab turgan jarayonni ko'rsatgan orqasini ham ko'rsatib qo'yamiz. Aha. O'zi ko'rsatdikki, orqa oldi bir xilda. Hammasiniki orqa. Hammasiniki bir xilda. Endi mana ruchnoy robotlarni bir xil adnatonni urib qo'yiladi xolos. Belki ruchnoy tekizlik bo'ladi, qovurg'asi bo'lmaydi, ajratadigan joyi yo'qda. Buni bir xil rangga urib qo'yiladi. Bo'ldi. Mana darvozalar mana Yaroslavskiy traska. Aha. Kraskan nomini qaytarib oling. Yaroslavskiy kraska. Bankalik. Bankalik. Bu ham mana oldi orqa vibrali variant. Vibrali variant. Darvozamiz ham o'zi kvadrati 600 ming so'm. Kvadrati 600 ming so'mdan buni ham. Kvadrati 600 ming. Endi aylik ko'p anaqa bo'ladi. Devo kraska bo'lsa osonroq. Mana unda 150 ming so'm qo'shiladi kvadratiga deb anaqa qilman. Biz Yaroslavskiy yangilari qasda narxi bir xil. Old yüzümüzden orka oldu vibrali kılıp kıbırız. Orka oldu vibrali kılıp old yüzümüz sonunda. Eğer bana vibrası olduğunu uzak ekeraliyse 570 misin. Kraskesin farkı yok. Olması değil yok, olması Yaroslavskiy kıbırı var. Bu oldu. Bir tamamlamalı kısa 570 misin son. Bol oradı, yakışı. Bu şimdi... Neç kvadrat bu? 10 kvadrat burası. 320 bu. 320 320. Neç bilindi maşı? 6 milyon son burası. 6 milyon son ya bana dostlar. Darvozamiz ko'rib turibsizlar. Yaxshi. Qashqadaryo yakkabog'i bir o'rinda. Qashqadaryoga. Salgan joydan turib telefon qilishsa, bir xil narx o'zgarmaydi. Ha. Dastavkalari qanaqa endi kelishuvga bog'liq? Dastavka, ustanovka, o'sha bir o'lchashlar qanaqa besplatmi? Besplatmi. Masha 600 ming so'mdan 600 ming so'mdan bir o'rnaydi. O'rnaydi. Gap yo'q. Zo'r. Xo'p, bo'ldi, bu yerda qolmadi darvozamiz. Krasken tayyorlari bor. Ha. Ha, bu yerda mana. Ruchnoy robota bu ya. Ruchnoy robota. Mana listlarda bezuloq, mana profillar hammasi yangi. Bu bir qavatli variant. Ha, bunisi bir qavatli variant. Qavatli variant. Bu darvozamiz mana 445 bo'lgan. 445 bo'lgan. 445 ga balandligi 345 bo'lgan. Buning tepasi ham bor. Tepasi ham bor hali. Tepasi mana. Ha, bu tepa tomoni mana. Tepa tarafi. Hali oldingi syomkada ko'rsatib o'tganimiz, aka ukanikiga dedik-ku. Ha. O'sha syomkani ko'rib, majdarozdan o'zidan qilaryapman dedilar. O'shani o'zidan qilib, tevalari ham bir xil bo'lgan, rasmlari bor, tashlab beramiz. Bo'ldi. Mana stokalar mana. Shvellar bor. Stokalar. Shvellar bo'lgan. Ikkita stokadagi shvellar bo'lgan. Darvozadan o'zi bir qavat 950 ming, ikki qavatli bo'lsa 1 million 50 ming. Ikki qavatli bo'lsa Darvozamiz mana orqa taraf mana Yaroslavskiy degan orqasi ham Yaroslavskiy. Mana vibrali variant bu ham o'sha oldi orqa vibra deyildi-ku. Orqasida ham vibra. Mana ajragan joylari mana kraskalar hamma joyda oldi orqasi bir xil. Bir xilda? Bir xil. Gapi. Ishlab chiqarish jarayonini ham bir ko'rsatib qo'ying. Ha, bir ko'rsatib qo'ying. Hali kraskan tagida qanaqa material bor? Aha. Qanday material ishlatiladi deyishadi? Aha. Mana darvozamiz mana kottejga. Ha, bu kottejga. Kattasi, mana kichkinasi mana. Ha, bunisi kichkinasi. Bu ham o'sha teskari arka fasoni, mana listlarda bezuloq. Hammasi o'sha aytilganda yaxshi narsa qo'yilgan. Juba mana 8 ga 4, 8 ga 4. Ichlari 6 ga 4. Listlar 1-8 mana qora list, oq emas. Listlar 1-8 qora list. Qora list mana bu 1-8 oqi ham bor. Endi uni narxi arzonroq bo'ladi. Buni 1-8 esa oq list, devo list deyiladi. Shahar moshina zavoddan chiqadi, devolis. Lekin uni bitta talabi borki, kraskasi nima ko'chib ketdi, nimaga falasi bo'lib ketdi degan savol ko'p bo'ladi. Listni endi yaxshisidan ishlatsangiz, hech qachon ko'chmaydi. Ko'chmaydi. O'sha kraska, gruntovka, lakni hammasi toza bo'ladi. Dog'ilish ishimizga javob beramiz, garantiyasi bor hamma narsa. Gapiramiz. Mana materiallarimiz, bezuloq, hammasi yangi. Yangi, Haqiqatda. Sabah istiyorum ki Xudo xohlasa ham darvozamdan chiqadi mana. Voo. 2022 Xudo xohlasa. Gap yo'q. 2021 endi tamomladik. 2022 yangi darvozadan chiqazamiz. Vabshe zo'r. Mana ularni qo'yamiz o'zi mana bu yerlarga. Mana buni gullar bor. Voo. Dahshatu bu va. Materiallar hammasi o'sha bezuloq, yangi. Mana o'zi ko'rinib turibdi. Sexdan chiqarishdan maqsadki o'sha materiallarni ham bir ko'rsatib o'tish, ishlab chiqarish jarayonlarini bir ko'rsatib o'tishda. To'g'ri.
Doğru aytas. Bunu endi kvadratı kanaka bulup pit yaptı endi. Bunu kvadratını endi oşa bitkanda aytamız. Ha, bitkanda. Endi hoqlaşsa, darvozanın bitkan holati bor, resmi bor, taşap beremiz. Bo'ladi. Bu darvozamiz kurtdi, narxi ham endi o'zimiz kurtdi. Kurtdi, bo'ladi. Patron bo'ladi, o'zimiz darvozadan temizga chiqsak, eshitdimi? Oho. Chiqsa chiqib sakrasangiz ham bo'laveradi. Eshitdimi o'zgani bor. Darvozamiz o'zi boqvat, endi puli ham o'zimiz boqvat bo'ladi. To'g'ri. Baqvat narsa baqvat bo'ladi. Baqvat narsa bo'ladi. Yo'q, endi aslan ushdan pop qila ham ko'taraveradi. Endi manularda qilchitmaydi. O'zi nima qilsan, tikani ham mana ustiga chiqsan. Darvozamiz mana. Nalishni deyildi-ku, girdalik. Mana bu tepa tarafi girdana. Ha, bu tepa tomoni. Tepa tarafi, mana bu yon tarafi. Bu yon tarafi. Tomda qo'yiladi. Ha. Hop. Buni endi tepada, yonda joylari bo'lsa, buni ham qidiraveramiz. Darvozaning balandligi o'shu 260. Balandligi 260. Joy mana 260 ga 385 ekan. Endi u akamiz aytdilar-ki, Surxondaryoga chiqib ketgan darvozada bu ham. Akamiz aytdilar, darvoza sal kattaroq ko'rinish kerak menga, bogatiroq ko'rinsin, nima qilsa bo'ladi dedilar. Tevada joy bor ekan, yonida joy bor ekan. Yo'li bor dedik, mana nalishniydi qiz girdali qilib. Balandligi 330 ga aylandi o'zi mana darvozani. Eniga 475 ga aylandi. 385 ga 260 li darvoza, nalishni girdalarni qo'shilgan holatda 475 ga 330 ga aylandi. Mana nalishni girdali qanaqa summa bo'ladi deysiz? Bir xilda summa. Bir xilda. Kvadratga kirib ketadi. Bo'ldi. Zo'r. Ha, bular qo'yiladi. Mashinalar qo'yiladi. Ha, mashinalar qo'yiladi ikki yoniga mana. Bu ham ikkilanganmiz, boshqacha turadi. Chiroyli bo'ladi. Bular ham rasmlari bor, tashab beraveramiz, bir ko'rsatib o'taveramiz. Bo'laveradi. Mana bu yerda mana haligi 430 lik darvoza dedim-ku. Ha, 430 lik darvoza. Bular ham mana ikkita to'g'ri shivellar, mana rossiyskiy shivellar yangisi bo'lmadi, o'zi shundan ham bilsa bo'ladi. Mana kraskalarni tozalab rossiyskiy. Rossiyskiy, o'zi mana yangi shivellar emas, yangini endi qiyshayib ketdi, bir anaqa bo'ladi. Bu yangi emas, rossiyskiy. Mana o'sha listlar mana bezoroq, ya'ni bir xil bo'lgan. Balandligi 430 ga 340 lik darvozamiz tepa tarafi. Tepa tarafi. Bu ham ruchna rabota. Bu ham ruchna rabota. Buni ham tiklaymiz deb sal o'sib ketmadik endi. Hova sovuqligini hisobiga bir 1-2 kun bog'lay bo'lyapti. Ayshu aytilgan. Kun qisqa. Kun qisqa, sovuq. To'g'ri. Harakat qilinyapti. Endi mana bu mana shpigulovka qurish kerak, kraska qurish kerak. Hozir yuklab olsangiz bo'laveradi asli. Chiqib ketaveradi. Endi borguncha qo'lingizga tushdi, bir anaqa bo'lib, uningizga tushdi bo'lganda, bir kun yarim kun o'tib ketishi mumkin sirog'ida. Lekin chiroyli qilib o'rnatmaysiz-da, biz o'zimiz ham yuzimiz yorug' bo'ladi-da, ertaga javob berish o'zimiz zimmamiz. To'g'ri aytasiz. Bu ham hoja mana aytilganda fonni qora material ishlagan, qurilmalar ham fonni qora-da buni. Buni ham hoja tayyor holat bor, buni ham nalishni girdalikda bu darvoza o'zasi. Tashab ber deysa, rasmlari bor, tashab beraman. Bo'laveradi. Xo'p, mana do'stlar, ko'rdinglar, narxlari, kvadratlari bilan tanishtirdim. Mana shu manzilni sizlarga tushuntirsam, Namangan shahar vokzal yonida mana shu Bostxon Sobitxon akalarimiz telefon qilib nomerlarni yozib qo'yamiz, telefon qilib bog'lana olasizlar, xudo xolasa dastlabkalari bepul olib borib o'rnatishi berishlari bilan xudo xolasa mana darvozalarni ko'rdinglar, telefon qilib olasizlar.